Bez gaz suv olib chiqaymi rostdan? Ha, bez gaz. 5 litr. 0,5 yetadi menga. Nima kulyapsiz? Ha? 0,5 deganimga. Buni rostdan u suvni ichasizmi yoki suvni to'kib yuborib turib baklashkasini o'zi ishlatasizmi? O'shada o'zi kerak baklashkasini. Nimaga qarab deyapsiz? Mana. Ha? Nimaga qarab? Yo'q, o'zim to'g'ridan qanaqa ko'rinar ekansiz dedimda. To'g'ridan yaxshi ko'rinaman. Yo'q. To'g'ri ko'rinyapman o'zi. Hazillashyapman. Opa, siz nimaga doim qishda kelasiz? Bilmayman, u qishga to'g'ri kelib qoldi. Hali yozlarda, issiq paytlarda ham keling. Opa, mana paltolarsiz. Unda ham sizni bir ko'raylik, jon opa. Nimaga doim qishda? Yo'q, rostdan-da. Bunaqa kulishingiz bilan Yechib qo'yay, ha? qarang turaman, yechib oling opa. Men sizni xohlayapsiz yechishimni. Meni ko'rsangiz kulgingiz qistayaptimi? Sizni qarashingizni o'zi odam kuldirib yuboradi. Yo'q, qarang, qarang. Hozir siz meni ko'rsangiz, siz kulgingiz qistayapti. Sizni ko'rsam men sizni qistayapti. Ochib bering. Ahmog'ini ham bering o'zimga. Bismillahirrohmanirrohim. Nimaga qarayapsiz? Ichaver, ichaver. Qani ichishingizga qiziqaman-da. Yetti. Ha, hop, ichaveringchi. Yo'lda yursam chalmaysiz-da, yursam. Icha olmayman. Bunaqa bunaqa bo'lib ketasiz, yursam. E, boshda siltab minaman-da men. Ha, yo'q. Ha. Yo'q, unaqa o'zim ushlab qola olmaymanmi? Men ushlab qololmayman-da.